Hurmatli obunachilar, mollarni yaxshi yeydigani, sifatligi bir haftadan garantiya beriladiganidan keladigan akalarimiz. Videoni shoshilmasdan oxirigacha ko'ringlar. Xudo xolasa, Jahongir akadan yangi partiya mollar bor. Hammasini birma-bir ko'rsatamiz. Narx-navolarni yoritamiz. Ko'rsatamiz akalar. Yeb ichib turibdi mollar. Sonra tashqariga chiqarib bularni ma'lumotlarni birma-bir beramiz. Qiziqqanlar ekranda nomer qo'yib ketamiz. Savol javob qilaverasizlar. Mana jonivor, yaxshi mollar kelgan bugun ham. Biz boshladik akalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muhiddin kanal obunachilari, YouTube foydalanuvchilari, chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari. Xo'p, ko'rib turgan buqalarimiz akalar Andijon viloyati Paxtaobod tumani tuman markaziga yaqin joyda, kadastr binosiga yaqin joyda arzon cho'ptimchi Jahongir akaning mini fermalarida sizlar uchun yangi partiya mollar bor. Shularda hozir narx-navolari, ma'lumotlarni sizlarga chiroyli qilib yetkazamiz. Agar kimgadir buqadan zaruriyat bo'lsa akalar, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, bugungi sanamiz hurmatli obunachilar 9-aprel hafta kuniga akalarim chorshanba 2025. Xo'p, akalar, video davomida har bitta molga iloji boricha chiroyli qilib batafsil to'xtalishga harakat qilamiz. Sizlardan arzimagan mehnatimizga bir donadan layklar bilan javob turasizlar akalar. Xo'p, akalar, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan akalarimiz obuna bo'lib qo'yinglar. Videolarimiz sizlarga birinchilardan yetib boradi. Vali bizga kech kelyapti, kech boryapti deb xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Xo'p, nechta bor? Hammasi haqida hozir video davomida so'zlashamiz. Jahongir aka, qadas senda aka. Yaxshi edaman aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muddin aka tuzimsiz. Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Obunachilarda hammasiga salom. Narxlarda xudo xolasa vobshe yondirg'alqa emas, sindirg'alqa qilamiz. Barakatini bersin. Inshaalloh. Asha devordagi gap doimgidek. Aka, bizda o'zgarish bo'lmaydi. 300 ming foydasiga sotamiz. Lekin mollarni bir qator oling, sog'lom yeb ichish ham yo'g'iga garantiya beramiz. Asosiysi narxi. Xudo xolasa, birinchi o'rinda narxi, sog'lig'i narxi. Nechta mol bor aka? Xo'p. 31 ta molimiz bor. Xo'p. Pullari yengil. Maqsad sotish. Maqsad sotish. Yangi mollar kelyapti deyapsiz. Yangi mollar xudo xolasa indinga keladi aka. Xudo xolasa. Hammasidan aralashib keladi bo'laman. Asosan Greenford keladi deyapsiz. Greenford ham keladi, qirg'iz mol ham keladi. Kichkinadan tortib kattagacha keladi. Xo'p, akalar, yangiliklar, Greenfordlar keladi. Xudo xolasa yangi partiyalar. Oldingilarni mana bu yetkazib berishdi egalariga. Endi 1-2 kundan keyin xudo xolasa yangi partiyalarni yana chiqaramiz. Endi bugun akalar mana shu buqalar haqida gaplashamiz. Mana mol uzunliklarini ham bir olib qo'ying, uzunligini. Molni bo'yi boshqasi hal qilmaydi, ish sifati sort hal qilib beradi. To'g'ri. To'g'risida? Hozir 31 ta mol bor bu yerda. 31 ta mollarimiz bor. Mana eng kichigi 1 metrlik akalar. 1 metrdan tortib 1.15 gacha bo'lgan buqalar bor. Ichida akalar hammasidan bor. Mana ola paroda so'raganlarga olasdan, shved, qanaqa zot so'rasanglar hammasidan bor akalar. Lekin shoshilmanglar, ko'raverasizlar akalar. Narxlarga birma-bir to'xtalamiz hali. Ana jonivorlar. Jahongir aka, bir hafta savol javobimiz bor, yemoq ichmog'iga. Aka, behijolat. Vali muammo yeri yo'q. Bir hafta liboy vrema molni yashiridan bo'lak, yashir yo'q endi. Yashiridan bo'lak liboy narsasi. Bermatdan tashqari javob berilaveradi. Vali muammo yeri yo'q. Xudo xolasa. Yeb ichmasa mol meniki. Bo'laveradi aka. Xo'p, Jahongir aka, muqaring endi bularda aka narxida. Misol ming maqtaganimiz bilan mana mollar ko'rsatyapmiz. Yana ko'rsatamiz aka. Chiroyli qilib bitta optimga aytamiz. Keyin katta kichikka chiroyli narx savdolashamiz aka. Keling, boshlang. Bismillahirrohmanirrohim. Aka, bir joyga bo'lsa endi narxni unaqa qilib qo'ymaymiz. Xudo xolasa yorvarding deydigan narx qo'yamiz. Kommentariyaga ham yozsin kerak bo'lsa. Borini yozsin. Aka, 13 milliondan qo'yaman dedim-na demayman. Xo'p. Orada his qildiraman sizga. Xo'p. Aka, 200 ming, 300 ming kami boram demayman. Xo'p, 100 ming, 200 mingga qaragan bo'lamasiz, bilamiz. Aka, 12,5 milliondan mashinalar hammasi bir joyga bo'lsa yopaman.
12 milyon 500 dan. Lekin mana mollarni misol biri 10 u yog'iga hammasi bor-da. Lekin narxlari yoqqan bo'lsa, mollar yoqsa, Rakti bossa, tasirlatib bersin, mashina qiziq. Xudo xolasa. 12,5 milliondan akalar bir joyga. Xo'p, endi aka mol sredniy bir xil emas. Endi to'g'ri, misol 1.5 bilan 1.14 atrofida mol ko'p. Aka mana mana mollarni ham olib qo'ying-da, mana monolar boshqa narsada, korobkalari bo'lay narsa bo'lib turibdi. Mana mononi ko'ring aka. Vashi kuchli narsa ekan. Aka 12,5 milliondan qo'yiq suyuq ketadi. Boshqalari ham-da. Bozorga ham solishtirsin, boshqa bo'lsin, bozordan misol million, bozorga borib kelsa million arzon emas. 500-400 ming so'mga javobiga arzon. Solishtirsin, bozorga chiqib ko'rishsin, keyin men oldimga kelsa ham mayli. Dekoni ham foydalangani ham, dekoni ham kelsin, hammasi kelsin. Lekin arziydi, kelganiga arziydigan qilib bera olamiz. Chiroyli narxda qilib berasiz. Xudo xolasa. Xo'p, endi aka men qarang. Katta kichikni ham aytaylik. Kattalar yuribdi. Keliblar, misol hech kim hali oz puliga katta mol olgisi keladi-da. Sizni kichkina mol bergisi keladi. Aynan shu katta kichiklardan keladi. Aka bizda unaqa emas. Yarasha, puliga yarasha qilib chiroyli qilib beramiz. Lekin hozir mana u yoqdan bu yoqqa o'zingiz yuryapsiz, bunday qilib orada o'sha bitta narx chiqaruvdim, ori g'alati, oyog'i sizlarga bo'lyapti. Sizlatib berish kerak. G'alati bo'lib qoldi, qo'ying-da. Ashunga qarab aql oling. Xo'p, Jahongir aka, gapiring, katta kichikka kelishaylik aka. Aka, eng oldisini unaqa hali 14 million, 14,5 million o'ynamaymiz. Hop. Aka, eng oldiga 13,5 qo'yib beraman. Tanlab olish. Bonus olsin. Xo'p. Aka 13,5 millionga ketadi. Nechtasini aytaymi? 5 ta olsin. 10 ta deyman dedim. 4 ta olsin yo 6 ta olsin. Jub bo'ladi-da. Bo'l, 6 ta olsin aka 13,5 milliondan. Unda 5 ta olaverar ekan. Bo'l, 4 ta. 4 ta olsin, 13,5 milliondan tanlab olsin. Bo'ldi aka. Zo'rini tanlaydi mashina. Endi hop, eng kichkinasiga narxni qo'yaymi? Ha? Eng kichigiga. Xo'p. Nech pul qo'y, hisob kitob ham qilmadim. Keling. Bitta turamiz, bu maqsad sotish. Aka, eng kichkinasi bo'lsa bir 2 ta 3 ta yog'i bor-ne. Eng kichkinasiga 4 ta u ham. Katta 4 ta bo'ldi-da. 4 ta kichkina chiqaramiz. 2 3 ta. Lekin 2 ta bor-da, yomon qildingiz lekin. Mayli, gap so'z yo'q. 11 milliondan chiqaravering, 11,5 emas. Bo'ladimi aka? 4 ta. 44 millionga 4 ta mol bor. Aka, kesin berish bilan. Qolgani aslovni bir xil. To'g'ri gapda, lekin asosiy bizda sotilinadigan holatda aka 12,5 million, 13 million, 13,5 millionlik mol ko'p. Bitta joygalik uchun shunaqa qildim. Mayli 11 milliondan 4 ta chiqarib beray. Bor baraka akalar. Kichkinalardan o'zi chiqarib beradi. Endi bu yerda ish bitishi hozir misol 12-13 atrofidagi ish ko'p bo'lyapti, to'g'rimi? Misol 14 qancha yetadilarni dedingiz? 14 ga dedingizmi? Nechta dedingiz? 13,5 14 demay deyapman. Shu 14,5 million mana misol bitta olsam desa 14,5 million yo 14 million deyish kerak. 4 ta olsanki 13,5 milliondan tanlab olsin. 4 ta. To'g'risi-da. Mana mollar aka boshqa molda, ammo qashlanma mana. Mana qarang. Men bilan yakkama-yakka ko'ryapti bu. Mana. Qiziqib qolding. Qarang, Mashvetdan zo'r ekan akalar. Mashvetga ham qiziqib qo'yinglar. Rasa to'lovdi ekan mol. Zo'r bo'lib qoladi mashmolam yaqinda. Mana u ham polvon mol. Mana u ham polvon. Jicha yem yalab bo'lsin, misol bir siqimdan yesin, kepay bilan yem. Vobshe bo'lay mol bo'lib qoladi. To'g'ri. Yemasa o'zgarmaydi-yu mol. Lekin narxlarni bir solishtirsin, atrofga solishtirib kelsin. Kerak bo'lsa bozorga borib kelsin. To'g'risi-da. Deyarli dushanbadan tashqari har kuni bozor yurtimizda ko'ryapsizlar, bozorni ko'ringlar, atrofni ko'ringlar. Korobkasi ham shu bo'lay narsa. Yomon qarang, korobkani oling. Qarang, haqiqatda mol ekan, lekin nima shu? Unda ham ori bordi, singar yurib qolibdi. Gap. Mana akalar, ola so'raganlarga rossiyskiy paroda. Zo'r mol mana shu ham. Mana dikkining. Ketdi. Xo'p, Jahongir aka? Ha aka. Endi aka katta kichikka gaplashdik, optimga gaplashdik. Dastavkadan muammoyimiz yo'q. Bir hafta molimizga savol-javob qilamiz, to'g'rimi aka? Vodiy bo'ylab Liboy yerga jo'natamiz. Lekin agar optim bo'lsa O'zbekiston bo'ylab qilib berasiz. Hindiston emas deganman, shu yeri bor. Aka, men qizil pasport bilan shunday borsak, u yoqqa o'tmaydigan holat bo'lsa, yo'qsa eng chekkasidagi odam bu O'zbekistonga qaramaydi ekan desam ham shunday pasportini, qizil pasportim bor desin, O'zbekiston pasportini bo'ldi. Qilib beramiz. Rasmga olib tashab qo'ysa ham, dastavka onlayn bo'lsa ham bortirib beramiz, kerak yo'q. Muammo yo'q unisidan. Gap yo'q aka. Barakasini bersin. Inshaalloh aka. Xo'p, akalar kelaverasizlar, xudo xolasa ish bitadigan joydamiz. Aytdim-ku, 1-2 so'mga qaralmaydi, sotiladi. Maqsad sotishga chiqarilyapti. Bu mollar shunchaki hali aylantirib,
xalqqa ko'rsatib yana olib kirib qo'ygan emas. Sotish kerak. 31 ta mol bor. Yangi partiyalar kelyapti. Erta o'tib indinga xudo xolasa yana video qilamiz akalar. Indinga Greenford mashina so'raganlar, xudo xolasa. Simental so'raganlar, Angus so'ragan Simental akalar. kelyapti. Greenford emas, Simental. Simental yangiliklar bo'ladi, xudo xolasa. Yangiliklar xudo xolasa. Mana gaplashganimizda akam yangilik zo'rlarni qilib beraman, surpriz qilamiz uka dedi. Mana nima deyapsiz? Mana shu ikkoviga bitta qiziqib qo'yasizlarmi akalar? Mo'jonovlar qarang. To'rmolar ekan mana shular. Ana jublanib qoldi-ne? Jublanib qoldi mana shu yerda. Gap yo'q. Xo'p. Jongir aka bugunga mana shu mollarimiz. Mana shu aka xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p. Akalar kelaverasizlar. O'tkazgan vaqtinglarga rozi bo'inglar. Mol olaman, buqa olaman deb yurgan do'stlarimizga jo'natib qo'yinglar. Yaxshi buqalar kelgan. Qolgan ma'lumotlarga ekrandagi nomerlarga aloqalashsanglar, batafsil ma'lumotlar beriladi akalar. Xo'p, rahmat hammaga. Jahongir aka barakasini bersin. Taklab bo'lsin aka. Ding'illatsin mashina qizi bizga. Xudo xolasa. Gap yo'q aka. Sizga ham rahmat. Xo'p aka.